Assalomu alaykum, qadrli YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, xudo xolasa, bugungi mana barra qo'zlar haqiqiy zo'rlardan, noyoblardan kelgan. Videoni oxirigacha ko'rib turaverasizlar, qo'llab-quvvatlab bittadan like bosib, kanalga obuna qo'ysanglar, qo'ylar haqiqiy zo'rlardan chiqadi mana. Xudo xolasa, qo'ylarimizni soni serob. Videoni boshidagilar bittadan like tugmachasini bosib, videoni oxirigacha ko'raverasizlar. Va xohlasa, mana birinchi partiyamizga puli yengil, zo'ridan, tozalardan kelgan. Haqiqiy qo'yni noyoblarini zo'rini olaman deganlarga mana keldi, akalar. Soni, akalar, 14 dona, 7 ta qo'chqor, 7 ta sovliqdan so'raganlarga. Ko'k kraskadagilar qo'chqor, qizil kraskadagilar, akalar, sovliq mana. Haqiqiy zo'rlari, noyoblardan kelgan. Qiziqqanlarga manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Mana qo'yadi hammani разрез lar, dumbalari tikka. Zo'rlaridan o'zimizni xonadonda qo'ygan, mana dumbalarni qaranglar, haqiqiy yuzlari hamma yog'i zo'ridan kelgan. Tozasini olib seleksiya qilaman deb yurgan aka ukalarimizga videoni sekin jo'natib qo'yasizlar. Va hozir bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Qo'zg'atib bo'lmasa, biz sekin hamma yo'g'ini, hamma bor ma'lumotlarni bir boshdan berib o'tib ketaveramiz. Mana qo'zg'atni qaranglar, haqiqiy noyoblaridan, zo'rlaridan. Mana jonivorlar, dumba разрез lari hamma yo'g'i zo'ridan. Hop, akalarda xohlasa, bularda yemoq, ichmog'iga bir hafta 10 kun bemalol sinab olaverasizlar. O'zimizni qo'ramizda, xudo xohlasa, yeb ichishini sinab oldik. Hamma yo'g'i zo'r, sog'lom qo'zilar. Hop, bularni narxiga keladigan bo'lsak, akalar, 3 million 500 ming so'mdan 14 tasini bir joyga olganga, xudo xohlasa, chiroyli qilib доставка sini qilib beramiz. Lekin bemalol ekran ostidagi nomerdagi aloqaga chiqaverasizlar. Mana xudo xohlasa, puli arzon, zo'rlaridan chiqaveradi. Mana qo'ylarni qaranglar, haqiqiy noyoblaridan, zo'rlaridan. Kashtanni ham haqiqiy tozasidan, ko'k bo'rini ham udorlaridan. Mana ko'kni mana shu bittasi qo'chqor, akalar. Qolgan ko'klar sovliq. Mana buni kashtanlarni ham mana shu ikkalovi sovliq. Mana shunisi qo'chqor, akalar. 3 ta kashtanidan bor. 4 dona mana shu ko'kidan bor. 7 dona sarig'idan bor. 7 ta sariqda, akalar. Hop. 4 donasi qo'chqor, 3 donasi sovliq. Mana. Bo'lmasa keyingi qo'raga o'tamiz, a. Mana bu yerda ham xudo xohlasa yaxshilaridan, haqiqiy gigantlaridan, zo'rlaridan mana. Разрез lar tikka, hamma yo'g'i zo'rlaridan. Mana, akalar. Uni горбонос qaranglar, nima deyapti. Qo'chqor, bu yerda ham qo'chqor, sovliq aralash. Haqiqiy 100% toza arashanlardan. Mana xohlasa, qo'ylarni zo'rlaridan kelgan. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Aytsalaring, akalar, Telegramdan yozsalaring, sizlarga lokatsiyasini ham tashlab beramiz. Bemalol ko'z bilan kelib ko'rishlaring ham mumkin. Mana bularni ham haqiqiy noyoblaridan, zo'rlaridan. Hammani dumba разрез lari tikka, bir osilgan solpisi yo'q, lekin shoxli o'ynaqalari ham yo'q. Hop, akalar, bu yerda 2 dona sovliq, 14 dona, 14 tasini qo'chqor. Mana haqiqiy zo'rlar, mana shunisi sovliq, qizil kraskadagi. Ikkinchi mana bunisi sovliq. Qolgan hammasi qo'chqordan so'raganlarga mana. Qo'chqor ham haqiqiy ayiq polvondan, gigantlaridan kelgan mana. O'zlaring bittadan e'tibor berib ko'rasizlar, mana hamma yog'i toza, yuzlari zo'rlaridan kelgan. Mana qo'ylar haqiqiy zo'rlardan. Hali ham like bosmagan bo'lsangiz, bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xosa bu biz kanalimizni rivoji uchun. Mana qo'ylar doma haqiqiy noyoblaridan, zo'rlaridan kelgan. Hop, akalar, bu yerda soni 16 donasini bir yerga olganlarga 4 million so'mdan ketaveradi. Bemalol доставка lari 12 viloyatga bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, narxi 4 million so'mdan, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ammo haqiqiy qo'ylar zo'rlardan, tozalaridan. Bo'lmasa biz vash keyingi qo'ramizga o'tamiz. Mana bo'lmasa, akalar, keyingi oxirgi partiyamizga mana shu qo'ylarni haqiqiy zo'rlaridan, noyoblaridan. Xudo xohlasa, mana, akalar, mana shu qo'chqorimiz qulog'i 21 plus. Uma. Mana, akalar, uchovi ham xudo xohlasa qo'chqor, zo'rlaridan, mana oq yuz, toza arashanidan. Narigini ham qulog'i, akalar, 20. 20 plus. Горбонос lar hamma yo'g'i zo'ridan, tozalaridan. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ekran ko'rsatilgan nomerlarga, xudo xohlasa. Bularni narxi, akalar, ikki mashina olganlarga 1,5 mingga ketaveradi. Buni o'zini, xudo xohlasa, 800 dollarga доставка bilan qilib chiqarib beramiz. Bu barralar sotilgan. Mana. Xohlasa videoni chetga, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, mana qo'ylarni. Bittadan laykni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar, akalar.